Sobiq Ummon guruhi xonandasi Jasur Rafiqov 14 noyabr kuni vafot etdi. Bu haqda guruhning yana bir a'zosi xonanda Shohrux o'z Instagram sahifasida ma'lum qildi. Jasur Rafiqov bir necha yildan buyon saraton kasalligi bilan kurashib kelayotgan edi. Avvalroq Shohrux avtohalokat tufayli komada bo'lgan do'sti Zohid hamda kasallikka chalingan Jasur uchun muxlislaridan duo so'ragan edi. Ummon guruhi auditoriyasi asosan yoshlar uchun mo'ljallangan. Ummon guruhi 2007-yilda yigitlarning qo'shiq ijro etishga qiziqishi natijasida havaskor guruh sifatida tashkil topgan. Boshida ular guruhni nomini Jazo deya nomlashgan. Guruhning ilk birinchi konserti 2010-yil 18-sentyabrda Turkiston yozgi saroyida bo'lib o'tgan. Afsuski, guruh 2018-yilning yoziga kelib tarqalib ketdi. Ya'ni Zohid Rizqiyev yakkaxon ijrochi va Jasur va Shohrux Ummon guruhi deb ataladigan bo'lishdi. 2020-yil boshlarida guruhdan Jasur Rizqiyev chiqib ketdi va buyog'iga Shohrux Ummon taxallusi ostida o'zi ijodda davom etdi. Va 2020-yil oxirida Shohrux ham san'atni tark etdi va shu tariqa guruh tugatilgan edi. Ammo Shohrux hozirgacha qo'shiq kuylamoqda. Shohrux Ummon taxallusi bilan. Ummon guruhining oilasi: Jasur Rafiqovning rafiqasi Gulnoza 2015-yilda uylangan, afsuski ajrashgan. Shohrux Isamuhammedov, Aziza rafiqasi 2016-yilda uylangan. Hozirda ikki qizalog'i bor. Zohid Rizqiyev rafiqasi Kamola 2020-yilda uylangan, hozir homilador. 2022-yil 14-noyabr kuni Ummon guruhining sobiq a'zosi Jasur og'ir xastalikdan so'ng vafot etdi. Barchangizga duo qilishingizni so'rayman. Shu bilan birgalikda Zohid Rizqiyevga ham duo qilishingizni so'rayman. Ular avtohalokatdan so'ng hozir ham komadalar.